Assalomu alaykum, kanalimizni kuzatuvchilari, tikuvchi qizlarimiz. Bugungi videoroligimiz orqali suratda ko'rsatilgan ko'ylagimizni qanday bichilishini o'rganamiz. Ko'ylagimiz uchun 3 metr shtapel materialidan foydalandim. Ko'ylagimizni yengi va bo'yi uzun qilib bichildi. Ko'ylagimiz 48-inchi razmerdagi qizlarimiz va ayollarimiz uchun mo'ljallangan. Demak, ko'ylagimizni oldi tomonini, etik qismini bichishdan boshlaymiz. Ko'ylagimizning etak qismini yarim quyosh shaklida bichib olamiz. Buning uchun materialimizni mana shunday qilib burchak tomoniga buklab, ko'ndalang holatiga keltiramiz. Etak qismini uzunligini topishligimiz uchun umumiy uzunligimizdan ko'krak ostigacha bo'lgan uzunlikni ayirib tashlaymiz. Bizda shu holatda 105 sm hosil bo'ldi. 2 sm chok haqi bilan uzunligini 107 sm qilib belgilab oldim. Mana shu joyini, ya'ni ko'krak ostiga ulanadigan joyini esa ko'krak osti aylanamizni 4ga bo'lib 2 sm chok haqqini berganimizda 23 sm kenglik hosil bo'ldi. To'g'ri chiziq tortib, shu chizig'imizni buklangan tomonidan 1,5 sm pastga qiyalatib, yarim oy qilib chizib olamiz va mana shu yarim oyimizdan boshlab 107 sm uzunlikda soat strelkasi bo'ylab chiziq tortib chiqamiz. Mana ko'ylagimizni oldi tomoni uchun etak qismini bichib oldik. Orqa tarafi uchun ham xuddi mana shu uzunlikda, kenglikda bir xil qilib etagini bichib olamiz. Mana ko'ylagimizni etak qismlarini bichib oldik. Navbatdagi ishimiz ko'ylagimizni oldi tarafdagi kaketkasini bichilishiga. Buning uchun kaketkamizni uzunligi 35 sm edi. 2 sm chok haqi bilan uzunligini 37 sm qilib belgilab olamiz. Endi materialimizni chekkasidan 9 sm kenglikda o'lchab, to'g'ri chiziq tortib olamiz. Bu 9 sm bizda ko'ylagimizni oldidagi bir-biriga o'tkaziladigan qismi hisoblanadi. Mana shu joydan yelka kengligimizni 2ga bo'lib, 2 sm chok haqini berib, 21 sm kenglikka o'lchab oldim. Ochilishning kengligi esa 9 sm. Ochilishni uzunligini o'zingiz xohlaganingizcha qilishingiz mumkin. Men hozircha 18 sm qilib belgiladim. Mana bu shaklni chizib qo'yamiz. Yelkamizga qiyalikka 3 sm qiyalatdim. Endi mana bu joydan ko'krak uzunligini o'lchab belgi qo'yamiz va mana shu joydan ko'krak aylanamizni 4ga bo'lib chok haqi berib kengligini topib olamiz. Proymamizni esa har doimgidek orqa kengligimizni 2ga bo'lib 3 sm chok haqi berib topib olishimiz mumkin. Kaketkamizni pastki qismini esa ko'krak aylanaga nisbatan 1 sm kamroq qilamiz. Betichka chizamiz. Kenglikka 9, balandlikka ham 9 sm balandlikda. Endi mana shu ochilishimizni uzunligini mana bu burchak tomonga qaratib to'g'ri chiziq bilan tutashtirib qo'yamiz. Bemalol kesib chiqishimiz mumkin. Kaketkamizni chekkasidan 1-1,5 sm kenglikda osilish haqqini olib tashlaymiz va mana bu chizib olgan vetichkamizni narigi tomonga ham xuddi shu uzunlikda va kenglikda ko'chirib chizib qo'yamiz tikishda qiynalmasligimiz uchun. Navbatdagi ishimiz ko'ylagimizni orqa kaketkasini bichishga oddiy primoy qilib bichamiz. Buning uchun 25 sm kenglikda taxlab oldim. Yelka kengligimiz 21, ochilishimiz 9, yelkamiz 3 sm qiyalikda. Ochilishimizni chuqurligini 2 sm qildim. Ko'krak uzunligi 24 sm va kaketkamizning uzunligi
xuddi oldidagidek 37 cm uzunlikda. Endi ko'krak uzunligini belgilagan joyimizdan ko'krak aylanamizni 4ga bo'lib chaqqa berilgan 25 belgilaymiz va proymamizning uzunligi xuddi oldidagidek 22 cm uzunlikda. Orqa kaketkamizda ham mana bu eng pastki qismini ko'krak aylanaga nisbatan 1 cm kam, ya'ni 24 cm kenglikda qilib o'lchab oldim. Mana shu joydan vitichka chizib olamiz. Kenglikka 9 cm, orqa tarafda vitichkaning balandligi 11 cm balandlikda bo'lishi kerak. Kesish vaqtimizda osilishini bir yo'la kesib olib tashladim. Orqa tarafida ham xuddi oldidagidek chizib olgan vitichkamizni narigi tomonga ham ko'chirib chizib qo'yishimiz kerak. Navbatdagi ishimiz ko'ylagimiz uchun bel bog' bitishga, yana ko'ylagimizning oldi ochilishi katta bo'lib ketmasligi uchun alohida lentichka qo'yib chiqamiz va ko'ylagimizni yengi uchun ham bizga mana shuncha kenglikda lentichkalar kerak bo'ladi. Bu lentichkamizning kengligi 11 cm, uzunligini 2,5 metr uzunlikda qilib kesib oldim. Ya'ni lentichkamiz 2ga buklanganda 5,5 cm hosil bo'lishi kerak. Demak, ko'ylagimizning poyasi, manjetlarning kengligi va ko'ylagimizning oldini yopadigan lentichkamiz hammasi bir xil kenglikda hosil bo'lishi kerak. Keyingi ishimiz ko'ylagimiz uchun yeng bichib olishga. Bu safargi yengimiz juda ham ajoyib, mana shunaqa chiroyli fasonda. Bu yengimiz uchun yengni umumiy uzunligidan 10 cm ayirib tashlaymiz. Kengligini 22 cm qilib olamiz. Buklangan tomondan 3 cm o'lchab, 22 cm proymani o'lchaymiz. Yengimizni umumiy uzunligi 62 cm, 10 cm ayirsak 52 cm, 3 cm chaqqini berib, uzunligini 55 cm qilib belgilab oldik. Yengimizni uchini kengligini 18 cm kenglikda qildim. Va proymamizni to'g'ri chiziq tortib tutashtirib olamiz. Yengimizni manjeti va qanday tikilishini videorolikimizning navbatdagisida, ya'ni tikilish jarayonida ko'rishingiz mumkin. Mana ko'ylagimizning hamma detallarini kesib chiqdik. Orqasi, oldi, yenglari va etak qismi va mana bu poyaslari navbatdagi videorolikimizda qanday tikilishini ko'rib o'rganib olishingiz mumkin. Kanalimizni kuzatuvchilari, shunday qilib bugungi videorolikimiz ham nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, sizlar uchun foydali bo'ldi. Demak, kelasi videoroliklarda tikilish jarayonini birgalikda kuzatamiz. Kelasi videoroliklarda ko'rishgungacha Allohga omonat bo'ling. Kanalimizni kuzatishda davom eting.